Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana bizda yangi modellarimiz chiqqan. Galistuli fasonimizda mramorli varianti chiqdi. To'liq ko'rinishi. Xo'p, bularda narxlarni ancha arzon qo'yardik. Rasvetkalari bor, qizili, mana bordoy, mana zangorga o'xshagan sveti, mana bular rasvetka mana mana betlarida bo'ladi, keyingida varaqchasida bo'ladi. Qolgan joylari qora. Chunki fason shunaqangi. Mana bunaqangi svetimiz ham bor. Siyoh rangga tortgan svet. Xo'p, bular narxini 45 ming qilib beramiz. Arzon qo'yardik. Razmerlari o'sha. Kichkinalashgan yo'q. Shimlari ham keng, shim fason qilganmiz, keyin ovli qilganmiz shimlarni ham har doimgidek. Razmerlari 48, 50, 52 uchtali razmer. Hop, kimga nechta kerak bo'lsa aytaverasizlar. Chiqarib beraveramiz. Объемga ham shu, lekin shu narxda qilib beramiz, chunki o'zi объемda narxini aytyapmiz hozir. Hop, bambukli variantimiz. Keyin mana bularda ham rasvetkalari bor. Hop, bular narx razmerlari 48, 50, 52 bularki ham. Hop, narxlarini 60 mingdan berib yuboramiz, pul bo'shatgani. Bambuklar paytida 75-80 ming ham sotilgan. Hop, keyin mana bu modelimiz chiqdi, yangi model. Mana ko'rishlar mumkin. Shu uch xil rasvetkasidan qoldi. Boshqacha rasvetkalari ham bor edi, tugab qoldi. Hop, bu abaya fason, bez razmer standart 54 gacha tushaveradi, xudo xohlasa. Hop, bular narxlarini 55 mingdan qilib beramiz. Объемga yanacha kelishtirib beraveramiz. Mana bu modelimiz. O'sha sizlar bilgan. Rasvetkalari 6 xil rasvetkasi bor. Bulardan ozroq qolgan. Shoshilamiz. Tugab qolishi mumkin. Xo'p, bular 55 ming beryapmiz. Объемgacha kelishtirib beraveramiz bularni ham. Keyin ishtonchalarimiz bor mana. Bitta bog'lamda 10 tadan bo'ladi. Narxlari 5 ming so'mdan bular. Xohlagan bog'lam buzilmaydi, lekin nechta bo'lsa chiqarib beraveramiz bularni ham. Bular pul bo'shatgani arzon berib yuboryapmiz. O'zi 5 mingdan o'zi ishtoncha chevar pulni ham qoplamasa kerak. Hop, telefon raqamlarimiz 90lik 150 92 00. Manzilimiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek bozorida joylashgan. Dastavka barcha viloyatlarga bor.